Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli подписчик lar. Hurmatli obunachilar, bugun Nodirbek akamizni firmasiga keldik. Sotiladigan o'jaklar bor ekan. Juda ko'p odam so'rab o'jak topali, o'jak bormi simental deb. Bular enalari simental, otasi Shved. Shved ang. Bular sotilmaydi. Yeah. Bular hammasi tomosha, hurmatli obunachilar. Shularni bolalar yaxshi tug'ilgan bolalar, to'g'rimi? Hmm. O'zingiz boqib do'stlar. Oh. Eng ulug'isi 9 oylik tazim. Oh. 9 oy. Eng ulug'isi 9 oylik ekan, hurmatli obunachilar. Videolarimizga layklarni bosib, chiroyli kommentlarni kutib qolamiz, hurmatli obunachilar, sizlardan. Подписаться bo'lmaganlar подписаться tugmasini bosib qo'yinglar. Shundan keyin sotiladigan, xudo xohlasa, o'jaklarni, sigirlarni, o'kizchalarni chiqarib boramiz kanalimizda. Подписаться bosib, колокольчик bosib qo'ysangiz, birinchilardan ko'rish nasib etadi. O'jaklar, o'kizchalari bormi ichida? Oh. 2-3 tane o'gizchasi bor. Uchasi sotiladi jami, hammasi bo'lib 4-5 tane o'gizak sotiladi. 4-5 tane ang. Mana bu enalari hang shularni. Oh. Mana, hurmatli obunachilar. Shu enalari. Undan toza simental beribsan o'kizchani. Simental. Mana turibdi, hurmatli obunachilar. Ha. Otasini so'ydik deb aytdingiz buni, ang. Avvalgi videoda aytib o'tib ketib edingiz. Endi bu shularni bolalari bular, ang aytganlar. Mana, hurmatli obunachilar, o'jaklar yaxshi qaranglar. Bular enalari simental, otasi shved. Bular ichida Golshtaynni bolalari ham bor, ang. Oh. Aralash. Kelsalar ko'rsataverasiz annalari bilan, Oo. Otalari bilan hammasini ang batafsil. Hurmatli obunachilar, shu o'kizchami, qachonmi shu? Qachon? Qachon ang? 3 oylik bu. Bir oyga to'lmadi hali bu. Bir oy bo'lmadimi? Hı. Mashalloh. Mana bo'ylarini qaranglar, hurmatli obunachilar, orqalarini qaranglar. Bu o'kizcha ekan ang. Ova. Shoxlari kuydirilmabdi ang. Yo'q. Bu yerdan kuydirarmiz shu. Mana, hurmatli obunachilar. O'sha yotgan ham o'gizcha. O'sha o'sha ang o'kizcha. Qachar ina. Hurmatli obunachilar, videolarimizga layklarni bosib, chiroyli kommentlar yozib qo'ysangizlar, xudo xohlasa ustunda kelib savdosini qilasizlar bularni. Hozir pullarni, baholarni aytib o'tib ketamiz. Bularni eng ulug'isi 1 oylik, eng kichkinasi cheklanmoq bo'ldi. Kichkinasini ham, Hı. kichkina 5-6 kunlik o'jaklar ham bor. 5-6 kunliklar ham bor. Ichidagi bori o'jaklar hang. Ova. Undan birisi bor yotgan. Anam tarafdan. Hozir shved qilma o'limma. Sariq qoraroq rangi. U qocharmi u? Ova. Mana, hurmatli obunachilar, silosi bosqiqlab yuribdi-ku bular. Bularda ozonga silos hang. Ova. Vallahi yaxshi, mashalloh, ko'z tegmasin. Hurmatli obunachilar, shuning hammani uyida kamida bir 10 dona sigir bo'lsin, shuni simental nasib etsin hammaga. Yana zo'rlari. Bular ham endi shu enalarga o'xshab sutni qachoqlar законный beradi hang. Ova. Gibrid-ku. Hurmatli obunachilar, bu enalar sotilmaydi, enalar tomoshaga kelib bolalarni savdo qilasizlar. Bunda yana shved simental. Ana simental, otasi shved. Bu shved порода tortdi budim. Yana, hurmatli obunachilar. Bularni pul chiqsa hammasini ham sotasizmi? Hay. O'jaklarni hammasini pul chiqsa оптом. Оптом chiqsa оптом sotaveramiz, farqi yo'q. Hammasidan bir chidalam общий jami. Общий 6 15 tane bormi? 15 tane bor. 15 tane bor. 15 tane pul chiqsa sotasizmi? Sotiladi. 15 tane bir yerda masalan odamlar bo'ladi. Endi 2-3 sigir bo'lsa, aytsa suti kerak deb teni berib qo'yaveradi bular. Ko'p odam. Bularni endi qacharini bir baho ayting, o'kizchasini bir baho ayting. Bularning bahosini ayting, hammasini suyuk quyuq. Buni ulug'roq qachanlari masalandan Ava. 15 masalandan Ama necha 25 kun bo'ldi-da shu ulug' qacharga. Shu 12 million so'm deymiz. Ulusini, eng ulusini. Ulus. 12 million so'm kelishib berasiz. Ova, o'gitchalar ham 12 million so'mdan. 12 million so'mdan. Mana qarang, kichkinaraqlari bor ekan. Kichkinaroqlari Mana qarang, shular 10 milliondan kelishib qaytib berasizmi? 10 million so'mdan kelishib ozgina qaytib beramiz. Ozgina emas, bir 2 million, 1 million narkasi ustidan qaytasiz. 1 million. Ava, bizning obunachilarimiz keladi. Kelsin, ko'rsin, ova, ustunda kelib gaplashamiz. Hurmatli obunachilar, aynan enalari, otasi hammasi ma'lum. Endi bu yerda bularning otasi yo'q. Bularning otasi shved bo'lgan, so'yilgan. Hozir endi simental berib qo'yibdi ekanlar. Ichini o'kizchalar 12 milliondan baho aytib turibdi. Ya ullu qochar. Videoni boshida ko'rgan onamda turibdi ana. Budum katta u, kelsangizlar ko'rasizlar. Unga ham 12 million baho aytilib turibdi. Ustunda kelishasizlar, hurmatli obunachilar. Adresga keladigan bo'lsak, adres Shavat, toza Shavat yo'lida. Nechanchi kilometrda aytilaradi bu yer? 8. 8-kilometrang? 8, ava. Shovot yo'lining 8-kilometrinda. Ya'ni Rasenter tarafdan kelasiz. Agar Shovot yo'lidan Ivon tarafdan keladigan bo'lsangiz, Pir tarafdan, Pir bozor Pir tarafdan 4 kilometr chiqadi. 4 kilometr chiqadi. Mana, hurmatli obunachilar. Telefon nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Ava. Telefonlashib kelaverasizlar. Ava. Lekin yana zaloq tashlab qo'yamiz, shu o'chak olindi degan gurung bo'lmaydi. Kelasizlar ustunda. Tungi safar cholashdi. Ova, tungi safar cholashdik jo'natib. 3 odam jo'natdi-ku, lekin zaloq berilsa ham qaytarib berilmaydi. Siz ham hozir shu videomizda aytib o'tib ketamiz. Obunachilarimiz ham eshitsin, ko'rsin. Oldindan 5 million, 6 million beraman, hammasini olib ketaman, keyin sotib beraman degan bo'lsa, bermang. Hozir dim ko'p, to'g'risi, mashinalar chiqib turibdi. Necha bir odam pand yeb turibdi. Buni, masalan, necha moq kutasizlar, axir 9 oy kutasizlar. Bir odam rohatini ko'rib ketmasin, bu pulni izida yurisiz keyin so'rab. Masalan, shunda bularni 12 million so'mdan 10 million so'mgacha baho aytiladi. Ava. Suyuq quyib ustida kelishasiz. Optimal odam bo'lsa, qaytib berasiz chiroyli qilib, narxlarda. Доставка si o'zlaridan? Доставка si o'zlaridan. O'zlaridan. Доставка mashi yo'q. Доставка mashi yo'q, ang. Ina, hurmatli obunachilar, hammasini ko'rsatib, onalari, otalari, hammasi ko'rsanib turibdi. Kelasizlar, ko'rasizlar. Onalari bilan ko'rsatib, ko'rsatib aytasiz, hang, enasi, shu enasi deb, to'g'rimi? Ko'p odam enasini shuni yillarini qiziqadi-da. Endi sig'ir ham, o'jak ham shuning bo'ladi-da. Bo'ladi 100%. Ha, yana nomini aytamiz. Vaksinalarni nechik bilan? Vaksinalar urildi. 100%, ang. Urildi. Endi o'slar qarshi urilgan ular. Endi dermatitda o'zlari uradi, to'g'rimi? Ava. Hurmatli obunachilar, dermatitga qarshi лечение dan qilaveringlar. Oldindan harakat qilib qo'yinglar. Usul shundan bir xatar olgandan keyin bir xatar ukol qildiringlar. Vitaminlarni, лечение larni. Mana, hurmatli obunachilar, o'kitchi. Mana. Mana, orqalarini qaranglar, mashallah. O'tmish bo'lib ketibdi-ku. Hurmatli obunachilar, ichiga tushib ko'rsatsak, bu arada ichiga tushib bo'lmaydi, ko'rib turibsizlar. Qishda ahvol shunday bo'ladi. Mana, o'shani qaranglar. Falan, falan. Kelasizlar, ustunda savdoni qilasizlar, hurmatli obunachilar. Qattiq-qattiq savdoni qilinglar. Kunjaralar tushyapti. Mollar kunjaralar turibdi silos bilan. Ena. Yaslarni qaranglar. Budim zo'r ekan bu. Tur. Ena. Orqalarini qaranglar. Uch narsalar, hurmatli obunachilar. Ana, ey, tur. Ho't. Hurmatli obunachilar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Xatolarimiz, kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Endi kichkina ham o'kitcha o'xshaydi, ang? Ha. Necha kunlik bu? Hali kunlik ham tushmayapmi? 2-3 kunlik bormi? Oqshom tug'ildi o'xshaydi. Oqshomga, ang, oqshom tug'ilgan. Oqshom kechda tug'ildi. Oqshom kechda tug'ilgan, hurmatli obunachilar. Zo'r yuribdi yaqinda mana. Yana bormi o'kitcha yana? Bormi o'kitcha yana? To'g'rimizdan o'lchak, o'kitcha. Novachida turgan. O'sha ulsam o'kitcha, ang? Ova. Ha, bormi o'kitcha, hurmatli obunachilar? O'kitchasi, voy voy, o'zi o'kitchasi ham ko'p ekan bularning. Bor, 2, 3, 4 tane o'kitcha bor. 4-5 si bor, ang? Ova. Bundan bir ham o'kitcha, shu enasini ham turibdi, hurmatli. Sutlarini qarang, oqib tursin sutlarini. Davom turibdi. Bular yemadilar, topdi. Bir gap aytaman, endi bilmam, hamma har xil tushunadi. Bular ko'p sut emsa ham ichi ketadi-da. Ova. Iloji boricha, hurmatli obunachilar, bir xatar ukol urdirib berasizlar bularni olgandan keyin. Mana shunda desa, bu enasini teyin yuribdi ekan, bular addini boqmaydi ekanlar. Enasini teyin tug'ilgandan keyin enasini teyin yuradi ekan, 5-6 oygacha. Hozir pul zarurlikdan sotamiz deb turibdilar. Hurmatli obunachilar, videomizda xatolarimiz, kamchiliklarimiz uzr so'raymiz. Videolarimizga yoqqan bo'lsa like, podписаться bo'lmaganlar podписаться tugmasini bosinglar. Bu aytilish baholari, hurmatli obunachilar, ustunda kelib, o'jaklarni ko'rib, birma-bir savdosini qilaverasizlar. Nodirbek aka bilan qaytib chiroyli qildi, narxlarni bering. Bo'ldi, bo'ldi. Obunachilarimiz keladi, xudo xolasa. Yaxshi, yaxshi. Shu videolarimizga likelarni bosib, поддержка qilib tursangizlar, xudo xolasa bundan ham yaxshi videolarni chiqaramiz.